Jo'larim biz sizlarga savol bergandik. Biz o'zimizni sayohatchi blogerlar hisoblasak bo'ladimi deganimizda juda ham ko'plar, ha, albatta, men sizlarni uje anchadan beri shunaqa deb hisoblayman, uje ancha davlatlarga bordinglar deb juda ham ko'plar bizni sayohatchi blogerlar deb ham uje hisoblashayotgan ekan va biz oxirgi oila mana katta jamoa bo'lib sayohatga chiqyapmiz va har bitta sayohatimiz rejadan boshlanadi, to'g'rimi? Va bizni birinchi rejamiz albatta aviasales.uz'dan arzon va qulay va tez yetib boradigan chiptalarni xarid qilish. Juda ham qulay. Shu darajada bizani oilamizni a'zosi bo'lib qoldiki Aviasales. Chunki eng bizni yaxshi ko'rib sevib qolganimiz juda ham kaltaroq muddat samolyotda uchadigan va tezroq maksimal darajada muddatda yetib oladigan qilib rejalashtirib, o'sha chiptalarni bizga ko'rsatib berishadi. Va biz ko'pchilik bo'lganimiz uchun ko'pchiligimizga ham bir xil qilib bitta-bitta joylardan olishga harakat qilamiz va uni shunaqa tez, arzon va tez sotib olib, kartadan to'lovini ham juda ham qulay qilishgan. Shunisi ham juda ham bizga yoqdi. Har bitta sayohatimiz aviasales.uz'dan bo'lmasa sayohatimiz bo'lmaydigan bo'lib qoldi uje. Bizani nimada rejalarimizdan birinchi o'rinda bo'lib qolgan narsa. Masalan, aytaylik, sizlar O'zbekistonda, sizlar Toshkent deb mamutga masalan yozdik va sizlar bizga o'xshab balkim Ispaniyaga yoki o'sha Ispaniyaning Algambra shahariga bormoqchisiz. Bizani videoroliklarimizdan ko'rganingizdan keyin sizlar Aviasales'dan kirasizlar, Toshkent, O'zbekistonni bosasizlar va yetib borish manzilini aytaylik Ispaniya Algambra deb yozasizlar. Va sizlarga har xil variantda chiptalar kelib chiqadi. Xohlasanglar byudjetni variant, eng arzon va tez chiptalar, xohlasanglar agar sizlarda ortiqchalik pul bo'lsa, первый класс, бизнес классдан ham uchsanglar bo'ladi. Juda ham qulay, juda ham tez. Agar mabodo sizlarda qanaqadir tushunmovchilik bo'lsa va savollaringiz bo'lsa, bilet sotayotganingizda Instagramga kirasizlar, aviasales.uz degan saytni topasizlar, yozasizlar va o'sha yerga direktga сразу yozsangiz, sizlarga 3-4 minutda hattoki javob berishligi mumkin va hamma savollarga professional darajada javob berishadi. Bizaga o'xshab sayohatchi bo'lsangiz, aviasales.uz'dan sayohatingizni boshlaylik. Mana hozir biz tayyor bo'lib, hammamiz ketyapmiz juda ham zo'r shaharga. Buni organizatsiyasini mana opajonim organizovat qildilar, ya'ni mana onam qilmoqchiman. Xudo xolisa maza qilib sayohatimiz zo'r, faizli va maza qilib kelamiz. Faqat qizlar bo'ladi, bitta ham erkak kishi bo'lmaydi. O'zimizni xohlagancha dam olib o'ynab. Qizlar jonlarim, mana biz keldik uje adresimizga. Xudo xolisa shetdan biz korabelga o'tiramiz. To'g'risini hozir bilmayman, bunisimi yoki bunisimi kruizni laynerga chiqamiz. Kruizni laynerni bizga kim sovg'a qilganini va bu kruizni laynerga qayerga borishini bilmoqchi bo'lsangiz, videorolikka like bosib qo'yinglar. Hozir joylashib olganimizdan keyin hammasini sizlarga batafsil gapirib beramiz, qizlajonlarim. Qizlajonlarim, hozir mana biz kirib ketyapmiz, Amarillo'ga o'tiramiz. Helsinki. Qizlajonlarim, mana hozir endi va nihoyat qayerga ketayotganimizni sizlar bilan bo'lishamiz. Onajonim surpriz qilib, sovg'a qilib, endi etib tayyorlaninglar. Sizlar bilan endi kruiz qilib, maza qilib aylanib o'ynab keldinglar. Endi kruiz qilib Finlandiyaga olib borib kelaman deb oyjonimni taklif qildilar. Va hozir mana korabelga o'tirdik va ketyapmiz. Oyjon, tasvirotlaringiz qanaqa? Rahmat, Alloh rozi bo'lsin Dilaromxondan. Shunchalik hurmat qilib, nima qilib, izzat qilib, shunchalik o'sha olaga mana shu davlatni ham ko'ring deb yana qo'shimcha bizga anna qildilar, shunchalik galiga sovg'a qildilar, baraka topsinlar. Alloh rozi bo'lsin. Farzandlarini rohatini rohatlarda ko'rsinlar iloyim. Juda ham xursandman, biz kutmagan edik buni. Bizga ham yetmay, mana shu nimaga paroxodga chiqqanimizdan keyin yetdilar Finlandiyaga deb. Biz rostdan ham xursandmiz, Alloh rozi bo'lsin. Qalblarda nima niyatlari bo'lsa, Allohim yetkizsin iloyim. Farzandlarini rohatini rohatlarda ko'rsinlar. Allohim qalblariga huzur halovat, xotirjamlik bersin iloyim. Bunaqa sayohatlarni ko'piga chiqaylik, dunyoni ham aylanishga nasib qilsin. Amin, amin. Shunaqa katta-katta karabillarda. Rahmat, jonim, rahmat.
Men juda ham xursand bo'lib, mana endi ketyapmiz, ha. Ma sizlarchi mana hozir o'tirib sizlarku shunaqa orqalarda chiroyli peyzaj bo'yapti. Вообще xuddi ertakka o'xshab bor-u, vashi chiroyli bo'yapti. Xo'p, xo'p, tashqariga chiqamiz. Oysha har suvni ham ko'rsatdim. Xo'p, suvni to'lqinlanayotgan. Qaysi suvniki ana? Hozirida ko'chadan ko'rsatamiz endi. Opajon, chidolmay ketyaptilar. Rahmat opajon, sizga ham. Rassa xursand bo'lib endi. Aza ko'chasiga chiqdik, tepasiga. Hamma betta hozir. Chunki endi mana yurishni boshlaganiga hamma mazza qilib chiqib olgan. Ko'ring, u yerda joy bo'lsa. Ha, o'sha chiroyli. Orqasi chiroyliroq oyjonim, qarang, ant shaharlarni ko'r. Ada, antdan chiqadi. Amin, etkeniz kesin. Ama yaslıge nasıl kısayın ayım. Amin, etkeniz kesin. Karına geyem albak. Hozir biz opajonim olmoqchi edim ular rasmiy ishlamizni. Hozir biz mazza qilib nima qildik opajon? Kruizda ketyapmiz. Fotosessiya qildik. Unaqasiga, bunaqasiga, bunaqasiga qilib mazza qilib. Rasmlarga tushib oldik. Hozir esa ham xursandmiz. Soat yarim soat qoldi. Yarim soatdan keyin biz kelgan restoranga boramiz. Ovqatlanamiz, xudo xolasa. Tasavvuringiz qanaqa? Kruizga chiqish. Umuman birinchi martaligiga ham, baribir ham qiziqdi, vabshe chiroyli. Hayajon, hayajon. Xursandchilik qanaqa? Da, vabshe ajoyib, lekin mana bu yerdan ham kruiz qilish vabshe zo'r bo'ladi. O'rmonlar, daraxtlar, boshqachada bari Shvetsiyani yedim. Shuncha qiziq joylar. Shvetsiyaga dam olgani bo'lsa ham bir marta kelinglar. O'zgacha zo'r atmosfera. Shvetsiyadagilar ham borib kelsa bo'ladi, ancha qimmat ham. Ha, ha. Men o'zi ko'p o'ylardim. Men o'zi ko'p oldim, ko'p etardim. Shvetsiya unaqa turistik joy emas, Shvetsiya qisqichni deb yo'q, lekin Shvetsiya zo'r davlat. Agar rostdan sivilizovanni, chiroyli, sqazichni joylarni ko'rmoqchi bo'lsangiz, ham eski narsalar ham juda ham ko'p ekan. 1800 nechinchi yilda qurilgan narsa. Juda ham shunaqa qilib, bizani sayohatimizni davom etmoqda. Sizlar esa like va podpiska bo'lsa sizlardan chiqmasin. Hozir mana bitta qaranglar, shunaqa chiroyli. Hozir biz endi pastga tushmoqchimiz, pastdan olmoqchimiz. Umuman aniqdan. Agar esingizda bo'lsa, biz MSC Cruise Liner'ga chiqarmizmi? Ana endi o'sha tarasi chiroyli bo'lardi. Lekin etdi suv rangi biram qam ko'p bo'lardi. Opajon, MSC'da chiqqanimizda. Hozir biz alakartda yo'qotlangani keldik. Soat 5 da. Soat 5:30 bo'yapti. Restoranda ovqatlanamiz. Adashmasam mana shu yer bo'lsa kerak alakart. Hammamiz. Sizlar men hozir so'rab kelay, keyin kirasizlar, ha? Mana mash
qilishdi ekan. Menimcha prosta men buni o'qib ketib qoldim. Bu 7:30 dan 9:15 ertalabga lunchga kelish, zavtrakka kelishga. Hozir esa alakat bu restoran. Xudo xolasa maza qilib, betoqatlanamiz inshaalloh. Juda ham to'g'ri chiroyli, prilichni qilingan ekan edi. Qizlijonlarim, hozir biz ovqat zakaz qildik. İnşallah keladi. Hozir ichimni ham oldik. O'zimizga mana bunaqa chiroyli bitta ovqatlanamiz. Xudo xolasa gullari bor ekan, bir ham chiroyli. Bu esa men qizlar. Maza qilib endi inshaalloh ovqatlanamiz. Ovqatimiz kelganda keyin ko'rsatamiz. Hozir opajon bilan oyijonligini ovqatligi keldi. Juda ham chiroyli. Va shirin ekan mazasi. Hozir endi bizaniki keladi. Mana bizaniki turibdi o'sha, endi tayyor. Hozir olib kelishadi bizga. Bu bizaniki bo'ladi, taom. Mana hozir bizani ovqatimiz ham keldi. Thank you. Qizijonlar, mana bizani ovqatimiz hammasini yeb bo'ldik. Maza qildik. Hali ham o'tiramiz, anaqa chiroyli bitta. Maza qilib gaplashib o'tiramiz endi, oyijon. Albatta. Opajon, qani yoqdimi sizga? Menga ham yoqdi. Hozir biz desertga borib keldik. Mana bunaqa desertlarni terib keldik. Makaronsi vobshe zo'r ekan, lekin juda ham ta'mi shirin ekan. Oyey, oyey. Mana bu cheesecake. Shirin-da. Menga yoqadi, menga ham rosa yoqadi makarons. Mana hozir bizani yana ovqatimizga keldi. To'ymadik. Burgerlarni zakaz qildik. Hammaga zakaz qildik-ku, to'ymadik-da. Qizlijonlarim, qaraylar, qana qarasa chiroyli o'tiramiz. Hali ham aytgancha biz restorandamiz, mana bu lamni biram chiroyli turibdi. Mana hozir maza qilib ovqatlanib oldik. Qornimiz to'ydi, alhamdulillah. Obshisimamiz o'tirganimiz obshisi 236 yevro, pasti 37 yevro bo'ldi. Kuponimiz bor edi. O'sha sotib olganimizda, bilet sotib olganda o'zi bilan birga 183 yevrosi bor edi va ekstra 50, pasti 54 yevro to'ladik va maza qilib ovqatlanib oldik, alhamdulillah. Endi esa sekin boshqa joylarni aylanib, dam olib kelishga qaror qilamiz. Bizani ещё не вечер. Bizani vechinkamiz hali davom etadi, qizlar. Bizga mamma takatsa живой музыка chalinayotgan ekan. Voyey, voyey. Oldin kayutaga borib narsalarimizni tashlab, sumkalarimizni tashlasa yaxshi bo'lardi. Nima deysizlar qizlar? Bemalol bo'lib ke aylanardik. Voy mazza. Mazza. Alhamdulillah, sen mazza qilmay. Ikkita onam oldimda. Opacham ham oldimda. Ha, mama mazza qilib dam olib o'tiribdi. Almashtirib olinglar. Katta. Qizlijonlar, qaraylar, qanaqa biz bo'lib qoldik opajon bilan. Bu bular, toba. Yo'q, ro'molinga mos kelar ekan deb. Da. Shunda oyijon, unda chetga o'tib turing-da. Voy, qotib turing-da. Opa. Qochdim. Mana qaraylar qizlar, mani sumkam bilan ro'mollariga to'r keladi. Bularning sumkalari mani ro'molimga to'r keladi. Ikkalamiz bir xil bo'lib oldik endi. Meni ham ko'rsating-da opajon. Mən bittən çıxsa bolar mı ki? Get, maskizə. Bolar ki, aşıq. Bittə, sırazı çıxar. Vaa, şuna mən kekir. Şuna kaçır oldu kızlar. Akşam, şuna kaçır. Vaa, çam. Hiç nəfsə yok deyə, fakat bizə
yediğiniz. Bugün ben gemam pastik yok adı. Kim akıl bat geldi, onunla kaç ay kal geldi şimdi. Kızla cöllerim, Hazımanı Finlandiya'ya gidenim bilen tebrikle vattı. Apple Watch, SMS, operatör, bana konvikt geldi. Ne madirdi, opa John, sim kartam sen, operatör müydü? Mesela Beeline, ne madirlerdi? Kampanyası, hulas, şu, ma komik kampanyası tegishli ba o'shalarni sim kartasini ishlataman va ular har doim qaysi davlatga kelsam, Turkiya, O'zbekiston, Ispaniya, Fransiya, qatga borsam har doim tabriklab qo'yadi. Mana shu tasam bemalol ishlatsam bo'ladi internetini deb. No, lekin Turkiyada mumkin emas, unaqa emas, faqat Yevropaning ichida menda xuddi uyda ishlatganini ishlatsam bo'ladi internetlarni va telefonlarni. Biz hozir har doimgidek aylangani, kiyim-kechak va kosmetika, atirlar, mana bu rituals bor ekan. Maza qilib aylanib yurimiz yana antada juda ham ko'p brendlar bor ekan. Mana Hermes, Burberry, Gucci, Giorgio Armani, xullas pasti eng zamonaviy brendlardan bor ekan. Daj mana Furla ham bor ekan. Hozir mashinani sep ko'ramiz. I daj Victoria's Secret bor ekan debdi. Xullas zo'r narsalar menga juda ham yoqyapti. Klassik silver ekan. Как раз menga kerakida zire. Такой спокойный, отдигина зри холоватудим ўзимга. Биз айланмамиз, айланишимиз давом этмоқда. Бизни кузатишингиз эса давом эттиринглар. Нобажон нимадир кўриб қолдингизми? Нимадир кўриб қолдингизми қизиқ нарса? Йўқ. Бутим ҳам оёқ кийим зўрга ўхшайди-ку? Ўзи мана шу жой мода бўлиб кетди, Стив Маден, ану украш анимада зарлилари ҳам манақа. Swarovski toshlilari ham bor, esa chiroyli turadi. Shunda bir qiziqdim, oyim kelmadi bundan. Kimlar, kimchalar lekin yomon emas ekan, qarang bunaqa yumshoqqina, ushab ko'rganda приятный ekan. Calvin Klein. A, bajo qarang sizdagi sumkalar. Shvetsiyaniki ekan faqat bularniki. Kichkinasi ham bor ekan bunaqasi ham. Mana qasi ham bor ekan mana Pradamga o'xshagani ham. Voy, shunaqa manzara qizlar jonlarim, shunaqa shuboy, ashula yetyapti. O'zi chalib, shuboy o'qiyapti. Jonlarim, assalomu alaykum. Yaxshimisizlar, tuzimisizlar? Mana hozir biz uje Finlandiyadamiz. Finlandiyaga chiqib kelyapmiz. Xudo xolasa 5 kechki payt 5:30 da uje shetda bo'lishimiz kerak ekan, qizlar. Tuzlik kiymoqchi. Yuring, shuna tuzligim kiyib chiqing. Yuring, men opam olib kelay qop. Shuna qilib qizlar jonlar, biz bugun Finlandiyada bo'lamiz va bugun 300 000 bo'ldik. Xudo xolasa endi Finlandiyada nishonlaymiz. 5:30 da uje korabelda orqaga bo'lishimiz kerak. Keyin uje Shvetsiyaga yana qaytib ketamiz. Bugungi video vlogimiz yana boshlandi. Bizni kuzatishda davom etinglar va albatta iltimos bizni tabriklab like va podpiska bosish esingizdan chiqmasin. Hozir biz mana chiqib ketyapmiz aylanganida i rossiya odamlar betga naborot kirib kelishyapti. Balkim shu Finlandiyada vohli ertalabdan kirishar endi как бы. Voy soatini ismashib qoptiman. Ertalab shu soat 10, 11larda o'tirishsa kerak. Lekin odam вообще ko'p. Qarayli qanaqa ko'p odam. O'zi biz vohliroq chiqishimiz kerak edi-da, biz cho'zilib, gaplashib chiqqanimizchi. Biz hammamiz chiqib bo'lganimizdan keyin bular kirish kerak edi-da, onni. Chunki biz chiqqanimizda uje borishiklar ham yurishuvdi, yugurib-yugurib ish qilib. Endi nima qilamiz endi? Vaqt orqaga ketdi. Yo, endi aytaman, men shuncha hozir shunaqa bo'lib qoldi, bular kelishib. Bildik. Etmasiz ham bo'ladi, aql o'rgatmaysiz.
şaşırtken joyumuz yok. Bunu bile aynen yapıyoruz. Şu. Nuri ki odam var. Şu kokku. Patok toktama yaptı hocam. Kızına karayla ve şu patok toktama yaptı. Odam ne ki bir atıptı. Hazır bize Qizlijonli tramvayga o'tirdik va Helsinki'nin en sentriga yo'l olamiz inshaalloh. O'sha yerda sayohatimiz boshlanadi bizada. Biz opajon bilan o'tirib oldik. Birga edi. Mana tarafni chiroyli. Bilet sotib oldik ketgancha mana. Bunaqa. Tekshirib qolishsan. Ух ты, qizlar, shunaqa chiroyli. Ну, albatta Shvetsiyaga juda ham qattiq o'xshab ketar ekan. Ну, nima bo'lganda ham bar boshqa davlatligi bar ozgina sezilyapti, opa. Men o'xshasa ham Shvetsiyaga. Sabr. Ух ты. Qarayli mamiz Daniyani. Cherko bo'lsa kerak. Karele? Yok, wow. Ne kadar tiyatrı buluş gelin. Anu, tipastı kresle durganı ki çirko da böyle. Haa, bur. Şu kadın ki ben çirko bugün bu zaman da kaptı yüzde yürüzeyim ya. Bu zaman ama işte düşüp kaldık. Hama joy o zaman olsa yürüyorken joylarımızı tüntür. Uzakta ketkimiz kime yaptı. Mana mana shu tushdik. City Center deb yozilgan. Mana shu tushdik demoqchiman, tushib qoldik. O'zigicha mana o'zbekchami absurdat qilishadi bular. Men bilan qarab qo'ying. Tak, hozir bizni kutyapmiz. Peshobot. Bu haqiqiy finkalar. Prosta aylanib yurimiz. Hech qanaqa bizda marshrut yo'q. Shahar mana sentriga keldik. Sentr aylanib, gaplashib yuramiz. To'g'rimi qizlar, nima deysizlar? Ichkariga kiraylik, nimamdi, nima bor ekan? Sizlar poddershka qilib, agar men 100% adashmayotgan bo'lsam, bu Ukrainaning flangida, Ukraina flangiga poddershka qilib qo'yib qo'yishgan. Hozir nishonlagani va o'zimiz ham ovqatlanmagani Fokus sushi bufetga kiryapmiz. Xudo xolisa hozir hammamiz ovqatlanib olamiz, mazza qilib, keyin yana sayohatimizdan davom etamiz va chiroyli nishonlaymiz 300 minta bo'lganimizdan. Bizga jalisdik. Kattakon rahmat. Juda ham qattiq xursand bo'lib ketyapman, to'g'risi. Ana. Shetga kiramiz. Aha, kengani keldik. Bularning bufesi ham juda ham chiroyli ekan. Bitta odamga 15 yevro ekan. Men buni ham biz yaxshi ko'raman. Bu qovurilgan sushi mazasi va pishi необычный zo'r bo'ladi o'ziga yarasha. I kegan betda yana salatlar ham bor ekan. I xolodniy sushilar ham bor ekan. Qovurilgani bor ekan ustida asgina. Oddiysi, bunaqa rollari va pishi chiroyli. Ну, menga bittiga sushilarni qilinishi ko'proq yoqyapti. Nimasidan? Vibri ko'p ekan bufetlarda. Bizda Shvetsiyada ja unaqa katta emas vibri. Ana Rikorada ozgina vibri sal ko'proq, ну betta ko'proq chiroyliroq ekan. Betta unaqa salatlari bor ekan. Biz umuman cho'chqa ishlatmaymiz deyapti. Hammasini so'rab-so'rab ana qildik. Cho'chqa hech yo'q ekan betta. Mamta miso supi ham bor ekan. Endi esa biz bismillahirrohmanirrohim deb ovqatlanishga o'tiramiz. Opa sizga yoqdimi? Ana Shvetsiyadagi bufetlarimizdan ozgina farqi bor ekan, baribir betta sal yaxshiroq ekan. Yoki biz shunaqa yaxshiga kirdikmi? Endi biz mana salatlari zo'r ekan. Как раз на завтрак, смотри. Угу. Ойжонлар, ана опажонлар ketdi. Да, да. Mana qizlijonlar bizning stolimiz. Sushilar, salatlar. Hammaniki to'lgan. Endi bismillahirrohmanirrohim deb ovqatlanamiz. Inshaalloh. Zavtra. Aylanib yuramiz, aylanib yurganimizda bunaqa joy chiqib qoldi. Endi mana soat. Ivonni ko'rayotgan bo'lsangiz, stulchiklardan bir narsa yasashgan hozir.
chiqishga harakat qilaman. Voy jongila. Voy qani ular. Voy tavba qildim. Voy tavba. Hozir. Voy ajoyib joy ekan ekan. Ana antas turibchiklar bir narsa qilishgan. Xuddi mana bu teshigani inoplanetni bir narsaga o'xshab ketar ekan. Juda ham chiroyli va turistik joy, yo'masam. Xuddi odamlar antara dam olib o'tirishdi. Bette esa stulchiklar mana. Qani? Pas. Aha. Faqat o'sha tiga chan ekan. Ajoyib, ha? Mana bu odamlar dam olib o'tirishdi. Bette esa unaqa chiroyli stulchiklar bilan qilingan. Ajoyib. Hozir biz forumga kirib ozgina aylandik. Rossiya ham chiroyli ekan, qaranglar. Rasmga olish kerak sizlarni. Hozir. 1 2 3. Bitta lekin rasm maqtashdi. Marie Mekkoni chisto finskiy deydi. Finskiy brend. Narsalari rasa zo'r. Mana shu yerda kirib ko'ringlar deydi. Shunga hozir mana kirvonmiz ko'rgani. Ajoy, mashhur etdi Marie Mekko, chisto finskiy brend. Mashhur ko'ringlar debchi. Na. Marie Mekko. Biz aylanib yuramiz va suvenirlarni albatta Oyjonga olishmasa bo'lmaydi. Mana hozir anta yana Ukrainaga poddержка qilib Ukrainani flagi turibdi qizlarjonlar. Finlandiya va Ukrainaga juda ham kuchli poddержка qilishar ekan lekin malatsi. Poddержка qilib flaglarni hattoki o'sha Kotta vokzaliga ham osib qo'yishganda. Voy o'zingizni deb ko'rsatibdi, maqtanib qo'ying. Voy mana olam uzuvlari. Kim o'qolsa qani yozinglar, tarjimasini ham yozib qo'yinglar kommentariyaga. Qani kim bilar ekan arabchani? Ala qoy, suvenirlar. O'sha betta hammasi finskiy temalar. Bunaqa Helsinki yozig'i. Bitta Helsinki mana. Hatto даже шубасы ham bor ekan shekilli. Laplandiya ham shettadi. Mana qaranglar, mashin ertaga o'xshaydi-ya, qizlarjonlar. Hozir biz mana mana bitta marajni olamiz. Rosa chiroyli ekan, sizlar xuddi ertakda o'tirgandek o'tiribsizlar. Не искусственный, я думаю, или? Настоящий. Да? Очень красиво. Safarimiz ham qaravotdi. Anta chortov kolesi bor ekan. Ojona o'shadi, chortov kolesi deb biz ana qanimizni Viking linerimiz. To'xtang, to'xtang, onajonim, to'xtang, to'xtang. Sekin, sekin. Aha. Buni tez yurar ekan, a baribi. Bir vaqt joyda sekin yuradi shekilli. Bilmasam. Yuring ojo. Biz o'shanda akatsa ona ontaku. Prinsipi sotib olmasdan do aylansang ham bo'lgan ekan.
juda ham o'zi ham etdi, rosa yaqin sotib olishingiz shart emas. Odam ko'p. Gap uchun. Toqatlan birorsini sotsa kerak-a? Suv bo'yida. Kalinka, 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 moya, ну, гармошка хорошо. Keturamiz, keturamiz. Ovqatlari bor ekan bu yerda qanaqadir. Oy. Chiroyliligini qaranglar qizlar. Qit palmasi rozovoy i golubiy rang ekan. Mana bu yerda bitta rasmga olib qo'ying. Bu yerda hamma dam olib, suzib yuradigan joy ekan. Hatto basseyn bor ekan, ko'rib olaman. Anda chortov kolesa takoy zo'r ekan. Hozir mana rasmga tushib olaman. Jonlarim, hozir mana biz eson omon kelib oldik, kirib oldik. Biletimizni ko'rsatib, gijit yarim soatlarda o'sha bizani karabilimizga chiqsak bo'ladi, hozir chiqsa bo'lmaydi. Eshik yopib turibdi, bir soatdan keyin o'sha eshik ochiladi va biz hammamiz kirib, orqaga endi Stokgolmga yo'l olamiz. Helsinki to'g'risida ozgina o'zimni tasvirlatmoqchi etaman. Endi men Shvetsiyada yashaganim uchun, men uchun juda ham o'xshatdim Shvetsiya bilan. O'sha hattoki qanaqadir shu ko'chalari, zdaniyalari juda ham o'xshaydi. Azgina albatta boshqa davlat bo'lganiga albatta o'zini farqi bor. Lekin shved tili bilan finski til juda ham katta ekan farqi. Umuman tushunmaydi. Hattoki ko'chada gaplashayotganda ham umuman men juda ham tushunarsiz til ekan. Umuman shved tiliga umuman o'xshatmadim xolos. Va bu yerda Finlyandiyada уже yevro puli ishlatilar ekan, xuddi Ispaniyaga o'xshab. Shvetsiyada hali ham shvedskiy krona bor-ku, bizda bu yerda esa yevro ishlatilar ekan. Ovqatlari endi biz shu aziyatskiy bufetga kirdik. Unaqa finskiy qanaqadir bir taomini yeb qolsak shart eta olmayman. Ko'rdinglar, oddiy shu sushilar, lekin qana shirin edi. Menga yoqdi sushilari. Maza qilib aylandik. Juda ham yaxshi kompaniya bo'ldi. Oyjonim, opajonim va o'zimni onajonim bilan maza qilib aylanib yurdik. Xudo xolasa endi eson, omon, tinchlik, xotirjamlikda sekin Stokgolmga yetib olsak bo'ldi. Nu lekin video vlog hali tugamaydi, chunki biz sizlarga Amarellani o'sha kruizimizni bufetini ham sizlarga ko'rsatmoqchiman, chunki o'tgangi kunda biz restoraniga bordik, bugun esa bufetiga boramiz. O'sha yerda ham qanaqa ovqatlar borligini sizlarga ko'rsatamiz va gaplashamiz yana. Sizlar esa like bosish esingizdan chiqarmanglar. Qizlar bilan уже kirib oldik, bufetga kirib olamiz. Hozir buni ko'rsatib, уже bemalol kirib ovqatlansak bo'ladi inshaalloh. Azginagina ko'rsatib o'taman. Bufetda qanaqa bo'ladi? Mana bu krevetkalari, bittan. Endi ertadan ham boshlansa bo'ladi. Asosan bularda mori produktlar juda ham popularni. Uxti imomin ustiga просто васабини qilib qo'yishdi. Vau. Bufetda 2 soat vaqtimiz bo'ladi, ya'ni hozir 6 bo'lsa, soat 8 gacha. Уже yopiladi ham, deb aytdi. Yirgan sharsa qolmaydi. Menga juda ham yoqadi bunaqa narsa. Hamta go'shtlari. Hamunaqa tayyor ovqatlari ham bor ekan. Laks sparjasi bilan pishirilgan. Yomon emas ko'rinishi. Mashinadan olsam kerak issiqqini. Azginagina simbolik qilishgan ekan. Hamta go'shtlari ham bor ekan. Tak. Yana nima bor? Bitta uzi hamta salatli. Endi tez-tez olib o'tvaman qizlarjonlar. Kimdir telefon qildi. Pochta bo'lim telefon qildi. Hozir tez olyapman, shirinlar уже, bu yerda уже shirinliklar ketyapti. Makaronlar. Makaronlar juda ham ko'p yeymiz, xudo xolasa. Так, mana bunaqa shirinliklar bor. Xo'sh. U yo tomonida nima ekan? Menimcha bir xil bo'lsa kerak. Makaronlar olib. Shokolad beraman. Qumaloq qoyib. Nol
Bitta frila bor ekan, yesin shu. Makaron, sosiska. Но было уже точно халол мас. Сосиска, лара. Ширель, это гусла. Бархалека. Эндеса. Окатланши башлимзе. Agar xudo xolisa sizlar ham kelishni xohlayotgan bo'lsangiz, doim sizlarga kelish nasib qilsin. Bizga esa yana yoqimli ishtaha uje berishyapti, narsalarni qo'yishyapti. Yevagarimizdan keyin yana sizlarga qaytamiz. Qizlajonlarim, hozir men o'zimga makaron olib keldim. Ovqatlanib oldik, alhamdulillah juda ham mazza qildik. Hozir ana uje hamma ovqatlanib bo'ldi. Men makaron yegim kelyapti, chunki menga makaron juda ham yoqadi. Xuddi pistaga o'xshab yeyaman, chunki Shvetsiyada makaron sosini qimmatroq. 4 ta donasi 2,5 dollar. Albatta esa juda ham ko'p. Shu bittaga bufet to'langan. Qancha qolasan shuncha yeyman. Chacha mazza qilib yeyapti yo'qmi? Mazasi vobshe zo'r.